Assalomu alaykum. O'rtoqlar, hormanglar, yaxshimisizlar? Boshlangan yangi hafta va yangi kuninglar xayrli va barakali bo'lsin. Xo'sh, haftalik tahlil videomizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin o'tgan haftadagi harakatlar bilan qisqacha gaplashib o'tamiz shu bilan birgalikda newslarni ham, ya'ni yangiliklar. O'tgan hafta juma kuni ko'pchilik NFP, ya'ni non-farm yangiligini kutgan edi. U yangilik atmay bo'ldi Amerika tomonidan. Endi bu hafta juma kuniga 10-oktyabrga e'lon qilinadigan bo'ldi. Uni o'ziga yarasha sabablari bo'ldi. Endi uni Xudo xolisa Telegram kanalimizda alohida bitta mavzu qilib chiqazamiz. Endi valyuta paralariga keladigan bo'lsak, undan oldin fundamentalni oxiriga yetkazib qo'yamiz. Hafta davomida kutayotgan yangiliklar bizani dushanba, seshanba kunlari основной ko'ryapsizlar, yangilik yo'q. Shuning uchun katta ehtimol bilan konsolidatsiya holatini kutishimiz mumkin. Chorshanba kuni ko'ryapsizlar, FOMC kutib turibdi. Toshkent vaqti bilan kechqurungi 12 da. Payshanba kuni 17:30 da FRS rahbari Jerom Paul nutqqa chiqyapti. Xo'sh, juma kuni uje kutayotganimiz NFP yangiligi. Yangilik paytda savdo qilishni yana bir bor aytaman, maslahat bermayman. Bundan uzoqroq bo'linglar. Depozitinglarni katta riskka qo'yib qo'yasizlar. Slip bo'lish ehtimoli juda ham yuqori. Endi texnik analizlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, dollar indeksida o'tgan haftada belgilab o'tgan FVG nuqtamiz, Fair Value Gap nuqtamizga narx tushdi va bu yerdan ko'ryapsizlar, yaxshi reaksiya olib turibdi. Endi hozirgi eng yaqin borish nuqtamiz qat deb oladigan bo'lsak, mana bu nuqta o'tgan haftadagi oldingi tahlillarimizdagi nuqtalar hozircha bizda aktual bo'lib turibdi. Narxi hozircha yoki shu hafta davomida balki shu yoqqa, shu nuqtaga, ya'ni 98.635 darajasiga chiqishini kutishimiz, ko'rishimiz mumkin. Pastiga eng yaqin nuqta bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdagi swing low nuqtamiz bo'lib turibdi bizda. Dollar indeksida endi qisqacha menda ideya shu, unaqa kichkina time frame'larni masalan endi ko'rsa bo'ladi. Kichkina time frame'da kichkina time frame'da ham ko'rayotganinglar H4 da ham mana bu yerda yaxshi fair value gap hosil bo'lgan. Narx mana shu yerdan hozircha yaxshi reaksiya olyapti. Endi boshqa valyutalarga o'tiramiz. Euro dollarda kunlik time frame. Kunlik time frame'da ko'ryapsizlar, o'tgan haftadagi tahlilda belgilagan mana bu yerdagi FVG nuqtamiz hozircha narxi yaxshi ushab turibdi. Tepaga buzib o'tib keta olmayapti euro dollar ko'rayotgan bo'lsanglar. Endi dollar indeksidagi harakatda kutayotgan harakatlarimizga buni endi teskarisini ko'rsak bo'ladi. Masalan, mana bu yerdagi likvidness olinganini hisobiga bizda mana bu yerdagi swing low nuqtamiz aktiv bo'lib turibdi. Agar bu nuqta olinadigan bo'lsa, NFP gacha balki mana bu pastiga 1.16082 darajasigacha tushishimiz mumkin. Tepadagi nuqtalar bo'ladigan bo'lsa, menga eng yaqin va qiziqroq bo'lgan nuqta mana shu swing high. Endi baribir katta ehtimol ko'ryapsizlar, fair value gap narxi yaxshi ushab turibdi. Katta ehtimol bilan pastga qarab tushib ketishi mumkin. Kichkina time frame'ga o'tib ko'ramiz. 4 soatlik time frame'larda bu yoqda bu o'tgan haftadagi qilingan сделканы o'chirmagan ekanmiz CRT bo'yicha. Xo'sh, bularni o'chirib turibmiz hozircha. Kichkina time frame'da ham unaqa men chiroyliroq kartinka ko'rmayapman. Daily time frame bizga qulay. Funt dollar keyingisi, funt dollarda nima kutamiz? Funt dollarda ham ko'ryapsizlar, o'tgan haftadagi
belgilagan nuqtamiz inversion fair value gap IPVG narxi yaxshi ushlab turibdi. Tepaga buzib o'tib ketolmayapti, ko'ryapsizlar. Agar tepaga buzib o'tib ketadigan taqdirda birinchi boradigan nuqtamiz men uchun qiziqroq bo'lgan nuqta aynan mana shu 1.353.66 narx darajasiga chiqishini kutyapman. Endi pastdagi mana bu yerdagi likvidность olinganini hisobiga agar pastga chain tushadigan bo'lsa, eng yaqin nuqta menda mana shu target sifatida ishlaydi. Funt dollarda menimcha uje mana bu yerdagi FVG'lar ham yopilgan, javobini berilgan uje. Bo'ldi. Menimcha funt dollarda unaqa cho'zish hojati yo'q. Endi tillaga to'xtaladigan bo'lsa, tillada uje texnический analizga umuman xulosa otgani yo'q, bilasizlar. O'tgan haftada ham ko'pchilik texnический analiz tomonidan ozgina sellga chain signallar berishgan edi, o'zim ko'rdim. Uje bu texnический analizga quloq solmasdan ko'ryapsizlar. Faqat fundamentalniy tomondan o'sishda davom etyapti va bu o'sish hozircha to'xtamasa kerak deb o'ylayapman. Menimcha bu yoqdagi endi eng yaqin target $4000 $4000 ni target qilsa kerak. Shuning uchun tillada hozircha sellga olib katta riskda ishlaganning hojati yo'q. Shuning uchun narx har doim pastga harakat qilganida qaysidir muhimroq zonalardan o'sha yerdan sekin yana bayga qo'shilib olgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun tillada savdo qilayotganda ehtiyot bo'linglar. Endi Nasdaqda o'tgan haftada kanalga, Telegram kanalga tashlagan edik. Adashmasam Instagramga ham qo'ydik buni. Bayga qo'shilib olgan edik biz ham. Сделкamiz bor edi. Nasdaqda men ko'p aytib o'taman. Nasdaq ham doim uptrendda, hech qachon pastga tushib ketib qolmagan. Shuning uchun har bitta fair value gapni yoki shunga o'xshash order block yaxshi nuqtalardan bayga qo'shilib o'rgan, pastga harakat qilganda tepaga qo'shilib o'rish xavfsiz bo'ladi deb aytib o'tgan edim va bizada ham mana bu fair value gap nuqtasidan bitimga qo'shilib olgan edik va eng yaqin nuqta uje mana tepadagi swing high emas, oddiy psixologический уровеньlarni target qildik, ya'ni 25000 narx darajasini. Endi keyingi nuqtamiz balki 26000 yoki 25500 bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana bu nuqtalardan kimda kim bayga qo'shilib olgan bo'lsa, uzoq muddatda ishlaydigan bo'lsa, qo'rqmasdan bemalol tepadagi urillarni target qilib o'tiraversanglar bo'ladi. Albatta, bitimni fiksatsiya qilib qo'ygan holatda. Qisqacha shu bo'ldi. Menimcha sizlarga tushunarli va foydali bo'ldi. Bizani kuzatishda davom etinglar. Xudo xolisa 30 kunlik video challenge'imizni nasib qilsa bu haftadan boshlashga harakat qilamiz. Albatta u yoqda sizlar uchun foydali ma'lumotlar bor. Boshlang'ichlar uchun ham, ishlab kelayotgan treyderlar uchun ham foydali va yaxshi videolar bo'ladi inshaalloh. Salomat bo'linglar, kuninglar xayrli o'tsin. Savdolarda omad tilab qolaman. Charchamanglar.